Hammaga mana otim Kompot yangi joyga xush kelibsizlar. Bugun albatta sizlar bilan dehqonlik ishga chiqamiz. Kecha sizlarga aytdim o'sha ishga chiqaman deb, lekin kecha o'xshamadi. O'shaning uchun bugun sizlar bilan ishga chiqaman. Albatta ishimni bilasizlar, dehqonlik ob-havo ham juda ham zo'r. Uje mana narsalarim o'sib ketibdi. Bug'doylar olamiz, kartoshka, sabzi olamiz albatta. Qani ketdi bo'lmasa ishga ketdi. Kompot tushunmadim, nimaga sani boya topolmayaptim, saqaqa yo'qolib qolding. Nima qaqqa yo'qolib qoldimi? Nima deyapsan? Axir senga aytdim, uyimni tozalashni saqaqa chiqib ketding kecha. Sen topolmayapman. Qaqqa chiqib ketdim. Oy Kompot, nima deyapsan? Sen qishloqqa tushunmadimi sani? Haqiqiy Kompot, haqiqiymi albatta. Qanaqa bo'laman yana? Qanaqa o'ylayotgan? Kompot bo'ldi, ketdim. Qaq ketding qishloqqa, menga tushuntirib ber, nima bo'ldi o'zi bu yerda? Haqiqiymisan? Albatta haqiqiy bo'laman. Qanaqa bo'laman boshqa? Mayli, o'zim ishlarimni quraman, chalg'itdi meni ishimni ancha qiziq bo'lib qoldi, lekin nima o'ylagan bu haqiqiymisan yoki yo'qmi? Nima dedi tushunmadim qishloqqa aytdi. Mayli, o'zim ishimni quraman, o'z bilan o'zi gaplashib o'tiraversan aytdi. Davay o'zimni kartoshkalarimni olamiz, sabzimni tushunmadim, kompotmi, nima, manmi tushunmadim. To'xtanglar. Mana tushundim endi, men qishloqqa ocha qol. Kompot nima bo'lyapti? Ocha qol qishloqqa deyapman senga, och tez. Kompot nima xohlayapsan? Ochgin deyapman senga, tezroq gaplashib olishimiz kerak. Tushunmadim. Hozir men kim bor edi? Hozir kim bilan gaplashib o'tirding hozir Ahmetdan? Hech kim bilan gaplashganim yo'q. Kompot nima deyapsan? Voy sen isming chiqyaptimi? Qanaqa bichki bilan gaplashmaysan? Ahmetda hozir meni skinim turdi-ku, axir kimdir men turdim-ku, meni kiyimimni kim edi o'sha? Menga gapiring, endi tushuntirib ber hammasini. Kompot, nimani tushuntirib beraman? Ishtima yo'q edi-ku axir o'tda. Kim bo'lishi mumkin? Sen shotdasan-ku Kompot. Boy ham haqiqiymisan, haqiqiy emasmisan deding? Kompot tozalashim kerak deding, uyimni nima degani endi bu? Kompot, bo'ldi, uyimga chiqgan ishtima deganim yo'q senga. Bo'ldi, men ishimni qora qoring. Do'stlar, qanaqadir g'alati o'tdi. Mana videoni orqaga o'zgartiringlar do'stlar, orqaga qilinglar. Anu kim bu? Mani skinimmi? To'xtanglar, Kompot mani. Xullas shunaqa do'stlar, ko'rgan bo'lsanglar, men ham shuni ko'rdim. Videoni orqaga qilsangiz sizlar ham ko'rasizlar. Ko'rsatdim sizlarga. Mani skinimni, mani kiyimni kimdir bor ekan Kompot, lekin Kompot menman-ku yoki boshqa o'yinchimidi meni kiyimimni kiyib olgan bo'lishi mumkin emas. Yo to'xtanglar, nimaga bu parda bilan oynalarni yopib tushunmadim. Parda bilan oynani yopmayapti-ku, hech qachon yopmagan edim. Demak, mana 100% bu qishloqqa nimadir bektortirib boru, bekor parda yopmaslikdan aytdi. Kompot ko'rdim, haqiqiymisan, haqiqiy emasmisan? Yana uyimni tozalashib yuribdi. Nimaga uyini tozalashim kerak uni o'zi? Nimadir bu yerda bor-da, baribir bu narsani men tagiga yetishim kerak. Bitta narsa o'ylab topdim. To'xtanglar, bitta narsa o'ylab topdim. Hozir shaharga ketdim deyman-da, bo'ldi. Qishloqqa. Kompot, nima bo'ldi? Vaqtim yo'q edi. Chiqqan bitta narsa aytmoqchi edim. Kompot, nima? Men proza shaharga ketayotgandim-da. Xo'p, ketavergan. Nima bo'pti endi? Menga hech kerakmi shu? Uyimga qarab tura olmaysanmi? Bo'ldi, uyga qarab turaman Kompot. Men ketdim bo'lmasa qishloqqa, taksi kutib turdim. Ana bo'ldi endi. Xullas, uni xayolda men shaharga ketdim. Lekin men shaharga ketdim, mashina men kutib turaman. Qachon chiqadi? Voy, Kompot, sen shaharga ketgani yo'qmi? Nima? Men tozalashim kerak uyni. Sen buni hali Kompot shaharga ketib axir. Nimaga yo'qolib qolding sen? Kechadan beri seni izlayapman. Nima uyimga kirib tezroq uyimni tozalagan? Senga nima buyurgan edim? Bo'ldi, boshqaruvchi, bajaraman hammasini. Davay, tezroq bajargin. O'zing ishni qilsang bilasan nima bo'lishini. Bilaman boshqaruvchi, men bajaraman ishlarimni. Davay bo'lmasa, maylash ketdim. Ishlaringni bajargin. Omad sizga. Eshitdinglarmi bolalar, nima deganini? Uyimni tozalash rostdan ham nimadir neto bo'tdi. Klon bo'lishi mumkin yoki robot yaratgan bo'lishi mumkin. Kompot nima bo'lishi mumkin? Mana ikkalasidan bittasi yoki meni klonimni yaratgan yoki robot. Qanaqadir kitoblar orasida yo'qmi? Kalit orqasida yo'qmi? Endi men qidiraman do'stlar. Uyini hamma yo'g'ini qidirib chiqaman. Sandiq nima bu? Mana skinim rangi, mana ko'k, qizil, kristal qanaqadir. Nima degani endi? Sim qanaqadir, buning apchetkami bu? Nima bo'ti? O'zi bo'tdi. Menga tushuntirib bermayapti. Men qishloqqa nima bo'tganini, yomon narsa o'ynamayotganmikin? Ishqilib gilam orqasida hech nima yo'qmikan? Ana bo'lmasam. Stop. Bilaman siz hozir meni kanalimga obuna bo'lmasdan ko'ryapsiz.
Mani maqsadim bo'lsa tezroq 1000 ta bo'lish. Siz mani maqsadimga erishishim uchun bittagina obuna tugmasini bosishingiz kifoya va ko'rayotgan videoyingizga like bosing va bu tezroq videolar chiqishiga sababchi bo'ladi. Iltimos obuna bo'ling. Men tezroq 1000 ta bo'lishim kerak. Nima bu? Mana lyuk topib oldim bo'lmasa. Hozir bu lyukka ochamiz, ko'ramiz nima bekitayotganini. Manuskining rangi deganini ochil. Voy, albatta ochilmaydi. Yop qo'ygan bularga qishloqqa yo'qmi? Yo'q ekan. Saniqli balki nimadir bor. O, dastagi bor ekan. Mana dastagidan endi ochib ko'raman. Yo'q, nimaga ochilmayapti? Bu qanaqa ochiladi? Nima dedi senga? Nima qo'ysan bu yerda? Boshqaruvchi nima degan senga? Mengami uyimni tozalashayotgan, uyni tozalayotgandim. Menga esa ovqat pishirishayotgan. Ovqat pishirishmi? Ovqat pishirish mana lyukka ichida aytgan. Lyukka ichida ovqat pishirar ekansan. Boshqaruvchi menga aytdi. Bo'pti, bo'lmasa lyukka ichida pishiraman. Ana ketdi-ku, menga lyukka ochib berdi kakras. Nima bu? Yo'q, to'xtaylik. Bunaqa bo'lishi mumkin emas. Yoki men jinni bo'lib qoldim, yoki men o'zimni 10 tasini ko'raman. Qanaqa qilib? Rostdan ham qishloqqa meni qulovlarimni yaratibdi. Nima qilgan axir bu? Qanaqa qilib hali ko'rsataman devshi qishloqqa hali ko'rsataman. Nima qilgani bu axir? Meni qulovlarim yaratib tashabdi. Nima endi ishlarni bajaryaptim, aytgan vazifasini bajaryaptim. Bittasini tozalash aytgan, bittasini ovqat pishirish aytgan. Qanaqa qilib endi bularni men bizga o'rishim mumkin? Bitta tugmadan o'chirib qo'ysa bo'larmikin buni kompyuterda? Tugmani bosib ko'rsammikin yoki mana bu yerda pult bor ekan, mana pult upravleniya. Nima bu endi? Boshqaruvchi nima qilib beray? Menga boshqaruvchini chaqirchi, davay chaqir. Kapur, mana shu yerga nima qilganing bu? Aytsa, mana shu yerga kapur. Burni borib ketdi, unaqa turaverib o'zi. Qishloqqa menga hammasini tushuntirib berasan, keyin seni tushirsam bo'ladi. Kapur, bo'pti, hammasini senga tushirib beraman. Xullasda, kapur, sen qulovlaringni nima yaratuvdim? Endi ayt menga, nimaga meni qulovlarimni yaratasan? Boshqaruvchi, mana bank o'g'irlab keldim. Nima? Bank o'g'irlab keldi? Qanaqa qilib qishloqqa? Bank o'g'irlab keldi. Joyi qo'yib qo'y hamma pullarni. Bo'pti boshqaruvchi, joyiga qo'yib qo'yaman hammasini. Davay bo'lmasa bankka qaytar hammasini. Nima qilganing qishloqqa bu qanaqa vazifalar beryapsan? Bilasan-ku axir. Klonni qamoqga olishmaydi. Meni olishadi keyin odamni qidirishadi. Meni olishsa nima bo'ladi keyin qamoqga? Men hech nima qilmaganman-ku. Kaput, bo'ldi boshqa hech nima qilmayman. Hech nima qilmayman. So'z beraman kaput, prosta erim o'tirib hamma narsani qilishga, ovqat tayyorlashga, uyimni tozalashga, hamma narsani qilishga erim o'tirib kaput. Shanchu sendagi klon yaratdim. Nimaga aynan mendagi klon yaratasan? O'zi tushunmadim qishloqqa. Aynan sendagiman, chunki seni kiyiming bor edi shanchu. Bo'ldi, tushirgan klon. Ay, sen sekro tushirsa nima bo'lardi endi? Ana bo'ldi qishloqqa hammasini endi bu lavada yoqaveramiz. Bo'ldi kaput, so'z beraman. Boshqa unaqa qilmayman. Boshqa seni klonlarni yaratib prosta erib o'tirib kaput, seni kiyiming bor edi shanchu o'shaqa ko'p klonlar yaratuvdim. Qishloqqa hozir baribir ko'ramiz-da. Ana laboratoriyani yo'q qilamiz. Nima degani endi kaput, nima qilasan? Men laboratoriyamni yo'q qilam. Nima boshqa yaratmoqchimi degani? Men plutda ham botda yoqaveramiz lavada. Yaxshi-da. Hozir endi bu dinamit olamiz deb bu yoqqa tushamiz. Qo'yamiz bu yoqqa dinamit yoqaveramiz qishloq qali endi. Yo'q, kaput, kerak emas. Nima qilganing? Uyim yopmaydi-yu. Tepaga chiq tezroq. Ay, tiqilib qoldim, hozir paqillaydi-yu. Ana paqilladi. Ammo kaput, men uyimga tegib ketdi-ku. Nima qilganing bu axir? Yaxshimisan o'zim? Nima bo'libdi qishloqqa? Bo'ldi, endi boshqa qilmaysan. Bo'ldi, endi seni kechirdim. Hamma narsalarni qaytarib berdim. Bo'ldi, endi men ketdim. O'tizni ham yo'q ey bo'tda. Bo'ldi qishloqqa, sog' bo'lma, seni endi kechirdim. Boshqa yaratmaysan bunaqa qulovlaringni. Bo'tdan chiqib olgan uyni ham o'zing tuzatib olasan. Xullas do'stlar-da, men to'g'ri o'ylayman. Boshqaruvchini chaqirib yuboring menga. Bo'tda men mashina o'g'irlab keluvdim. Nima? Mashina o'g'irlab keluvding? Nima qilganing axir bu? Menga boshqaruvchi mashina o'g'irlab keladigan qimmatbaho o'shancha o'g'irlab keldim. Nima degani axir bu? Qishloqqa bu yoqqa kelgan. Oppa, kaput, esdan chiqibdi-yu bu. Esdan chiqibdi kaput rostdan. Tez borgin, mashinani joyiga qaytarib bergan. Bo'ldi. Qani endi sen bu yoqqa kelgan klon, bu yoqqa kelgan seni o'rtoqlaringga yuborishim kerak. Mana davay bor o'rtoqlaring shu lavada maza qilib cho'milishyapti.
Ana bo'ldi. Boshqaruvchim, qani mana bu yerda men qurol skrafis qiluvdim. Nima qurol skrafis qiluvding? Nima degani axir bu? Ochib tashlaman hozir. Boshqaruvchiga berib qo'yarsiz bu qurolni. Albatta berib qo'yaman. Sen bu yana o'rtolaringga borgan lavaga cho'milishga bu qurolni ham otaveramiz. Ana bo'ldi. Bu rostdan oxirgi seriya do'stlar. Nimalar bo'lib ketdi bugun sizlar jata 10 ta 15 ta kompot ko'rdinglar. Like bosish, obunachlikdan chiqmasa, hamma xair do'stlar, sog' bo'linglar.